Minecraft, lekin butun dunyoni SCP'lar bosib olgan. Biza asosiy maqsadimiz ular bilan tirik qolish va qurol modlar bilan ularni iloji boricha yo'q qilish. Yo, yana bir hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana o'sha yana yangi gamer. Do'stlar, bu yana o'sha yo-moyo. O'sha videoni endi boshlashim bilan yo-moyo bular kim o'zi? Menimcha bular yomon o'xshaydi. Nega bir bilan jang qilyapti? Mayli, jingga ketaveramiz. Hech kimsa tashlanmasa, la'nat. Inayim, emasman bilan jang qiladi. Temir. Sen kimsan? Voy, yomon hozir o'lib qolaman. Bular bilan bularni o'ldirish qiyin. Drbaming o'zi 5 ta o'q o'ldiramayapti bularni. Yo'q, dir ikiga qochish kerak bu yerdan. Voy dod, muncha ko'p bular. Alta odam ham bor ekan. Tupurdim odamiga. Qoch. Yoy. Voy, ona, qoch. Farqi yo'q, qochsam bo'ldi. Kelyaptilar, suvda suzolarmikin ular? Suzolmasa kerak, menimcha axir bular adashmasam. Qanisan uka? Ha. Ha, suzolmas ekan bular suvda. Hozir headshot. Ye. Sana o'zi. Ye, qallar o'ynamayman sanlar bilan, sana o'ldirib yuborasan odamlarni. Nerdan boshlash bilan bular keladi olding masalan buzilib. Lekin bularni o'ldirish ancha qiyin bo'lgan bilan menga ovqat kerak. Qornim och, qorin och, qorin och. Qoch, qoch. Nima bu yerda yashash mumkin emasmi o'zi savolda. Yana endi boshladim. Endi bu qurollar ta'sir qilmasa, menimcha bu yerda tirik qolishimiz ancha qiyinlashadi. Menimcha menga aniq bronjilet, ya'ni kiyimlar kerak. La'nat. Tez kavlasangchi deb bo'l, sindirsangchi. Qani 5 ta buni hammasini aylantiramiz. Hammasini yog'ochga aylantiramiz. Yaxshi, endi bundan mayli cho'pa yasa olamiz 8 ta. Endi bitta crafting table. Nima bu? Nima bu? Aytib gun ammo no. Nima bu? Crafting table yasamayapman. Qani ko'raylikchi, birinchi bizga kirka kerak. Kirka bilan mayli hech qilmaydi, tosh sindirsak. 1 2 3 bo'ldi. Mana shu 3 tasi yetadi. Endi biz endi bizga tosh kirka kerak. Buni endi yangi ishlatganmiz, buni ot o'ramiz. Buni tez sindiramiz, tez tez sindirib alqal o'zi ketib qoldi ular. Bo'ldi, qoch qoch qoch, tez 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 tez. Qanaqa boraylikchi? O'z yetal, 2 2 necha? 2 2. Voy sen iflosi. Inaniga qochyapsanmi? Cho'ta men bu dunyoni qiynashtirib yuborganman u. Seni o'ldiraymikin, o'ldirmaymikin? Mayli, o'ldirmayman. Fikrimdan qaytdim. Ko'raylikchi. Ko'p, ovqat ko'p. Ye, bular vola qilamanmi ya? Menga farq yo'q. Mana tekinga ovqat. Go'sht, teri. Xo'sh, yana bizga gallayapmiz. Ana gallam kerak. Uka tuzumsan? Uka. Akam deng, u qo'rqyapsiz, brat. Sizni bu muammolardan asrayman. Ana muammolardan qutqarib qoldim bu akani. Endi bu aka kayf qilib yashab yuraveradi. Ana. Ana. O'lmadi. O'l. Uka, sen menga emasan hali. Qani qoch uka, sen muhim ishlarim bor mani. O'qiramiz. O, ba'da temir, 14 ta temir, temir kirka, o. Nezer, voy voy. Men boyman men bunaqada. Qoch qoch qoch. Sen qoch uka. O'lib ketamiz hozir. Jamon o'rtamchi ko'p bu yerda. Ovqat yeyishim kerak. Qo'nim qoldi. Menga keyin ovqatlar yeb olaman. Ko'raylikchi bu yerda nimalar chiqarkan. Qiziq, qiziq. O, 3 ta olmos. 3 dona temiki ko'raman. Tapichka, olma. Mana ko'raylikchi, keyperlar. O. O. Qani hozir, qani, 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 qani. O. Уже hech narsa qilmasa, tira tashlaymiz, tashlaymiz. Ha, yana bizga nimalar kerak emas. La'natni o'zi qoldi. Sanoq tashlab ketaveramiz. Buni tashlaymiz. O, tapishni kiymayapman hali. Urug'ini otaveramiz. Olma tursin. Tursin, bu ham tursin. Ovqat. Beraylikchi. O, bitta kepka yo'qlar. Ikki yasalsa bo'ladi ekan kepkani ham. Xo'sh, qani edi kepka u mana. O, eng tez yasalgan temir aslahlar endi olmadan yalichicha snake bo'ladi bu. Endi xom pishmagan go'shtga muncha bermaysan. Mayli, Minecraft yeyversak ham hech narsa bo'lmaydi. Endi tezroq bu yerdan iloji boricha bor kuchimiz bilan somon ketdik. O, batta. Yo'q. Tuzukmisan ukam, omonmisan? Ey, qo'rqibsiz, brat. Hozir sizga mang narsamni ber. Ne berardim senga? E? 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 Qora degani o'lmayman degani emas bu. E? E? Qanisan? Ana urdimi? E? Ha, sanmiding ha? San uni qo'rqitgan ekansan ha? Javob berasan. O'zim o'lib ketmasam bo'ldi. Hozir spam point qo'yib qo'yay shu yerga o'lib ketaman-da. Shuncha narsa bo'lsa ham qani bosdik. Shuncha katta. E? Uka? Nima bu endi? Item no name. Ha, shundan tushgan ekanda haligi narsa. Endi tushundim. Lekin bular dushman nimaga chiqqan ular? O, somon, somon, somon. Bizga somon kerak, somon. Menga farq sindirib ketsam ham bo'laveradi menga. Qanaqani ko'kimiz olamiz. Somonlar, non yeyman, non, lekin non da endi pichmaga go'sht ungancha yaxshi. Ha, bo'l, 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 bo'l. O'zi tun tushyaptimi yo tushmayaptimi, tushmayman. Xullas, yo'qmi, ya'ni aytdi. Spiderman tog'a. Qani crafting? Qoldim ketibman-u. Va, mayli, boshqa narsa olaveramiz. Meni g'amim yo'q, men siqilmayman. Siqilsam o'zim siqiladigan bo'laman. Qani, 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 non qani o'zi, xullas. Jam nechta non chiqarkan bundan chiqadi. Qani, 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 non qani? 36 ta non? Juda bilanamda, уже bilan kech tushib qolibdi. Endi uni ochaverib, siz ovqat yeb, yo'qmi, yo'q. Hozir o'lib ketmasam bo'ldi bular bilan. Olmos narsa unga boshqasi yasasim bo'lar ekan. La'nati, buni qo'yib ketaylikchi. Bular kimni jang qilyapti? Yo'qmi, hali ma'qullar-ku. Qanisiga? Yo, ot tupo. Jinni, ular otmaydi. Brat, tuzukmisiz? O'lim kelmayapti. Ot, ot. Bular o'ladimi o'zi? Yo'qmi, o'lib ketmasam bo'ldi. Bu nima bu endi bu? Yo'qmi, yo'q. Ertaga o'zi o'lamidi o'zim bilan. Bular vashi yomonku, bular agressiv ketyapti bu. So'm senga nima bor hozir bunaqa paytda o'zi o'lib ketay deyapti. Senga nima bor o'zi? Ukasini yo'q, opa deganim. Yo'qman. Kimlar bular? Skelet ur hammasini. Oy. Mana emas, to'y ulari. Voy, do bilan o'ldirguncha o'zim o'lib ketmasam bo'ldi. Aytdim o'lib ketaman unaqa paytlarda. Bilaman, cho't emas, uni qurolim yuribdi o'zim bilan. Sen kimga to'xta, ukam senga. Senga bir narsa dedimmi? Mushu aytib qoldi. Cho'chqa san miyovlayapsanmi? Yo'q-mayu. La'nati, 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 la'nati. Ot, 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 ot. Bala, boshqa otishga. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Chicken jockey. Bilan o'zim shu o'zim. Sen ham zombiga aylandingmi? Yana bana jilting bo'ladi shunsan. Nima bu? Dinozavr skelet variantimi yo? Opasi nima bor badu? Yoting yuzimdan ko'ra. Va. Va. Va, nima ketyapman? Va, va. Bobomurod, qoch. O'lib ketaman. O'lib ketaman. Yetasan, uyga kirsang o'lasan-a. Voy, ikkasanga. Ot. O'lib ketaman. Kir, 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 kir. Tiranninan. Yo'qol. Qaytib kelma. Yo'qol, yo'qol dedim. O'lib ketaman bunaqada. O'l, o'lib ketlaring. Allanada o'qiyapti. Uchla olsam bo'lar ekan. O'lib ket, yetasan, o'ldirsam menga farqi yo'q. Voy, endi sizga nima bor hozir o'lib ketadi deyapman o'sam. Ker hammang. Voy. O'zim seni o'pamizmi? Va. Ana o'ldim men. O'ldim men. O'zi spam point qo'yganim. Qara, va, va, va. Voy. Yo'q, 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 yo'q. O, hamma jita, jita. Yo'q. O'l, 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 o'l. Yop eshikni. O'lib ketadi dedim. Ya bular nima bular? O'lmas kashiyim bular. U voy, yarmam ketmabdi desam. Sana ochilgan ahvol yo'q. Ochish kerak bir mala. O, bekaga kirib kelsam ekanmi? Ochib turib buni qo'yamiz. Qani u, o'zi bir kun ham bo'pti. Qani sen yaramas, o'ldirib o'pamisan. Qani qazib nimnasan buzganing, balki hamma basharan chachaman hozir. O, T-Rex op, T-Rex skelet varianti. Sizga nima bor ba'da? Ha, 9 ha, 7 ming. Voy. Tekinga go'sht. Go'shtmas ekan. Go'shtmas ekan, yugur. Endi o'zlaring sana yugurolmaysan normani. Darbaga qani? O'qla, o'qla, o'qla. Burada ko'p bo'lish kerak. Aytdimmi, ba'da ko'p. Voy, qisilib qoldim burchakda. Oh, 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 qani qochamiz? Ot, ot. Qoch, qoch, qoch. Ya buni o'q tugabdi-yu. Voy, bella, qoch. Buni o'q tugagan. Voy, o'l, o'l. Qoch, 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 qoch. O'q, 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 o'q. O'qla, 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 o'lib ketaman hozir. Xullas, obunachi, video shu joyda tugaydi. Voy, men o'g'il bilan qochib ketishim kerak, o'ldirib tashladi. Xullas do'stlar, video shu joyda tugaydi. Undan men sizlar bilan yangi bir va keyingi videoda ko'rishguncha xayr deb qoling. Opa, hozir erinib ketasiz meni o'ldi. Qani aylanamiz. Qoch. Ana opa bizni o'ldirdi.